Abbos, Abbos, ey, tur o'rningdan. Ne, oyi, tinch qo'ying. E, qanaqa bo'lasan o'zi, a? Tur o'rningdan. Oyi, ozgina uxlay. Ey, seni debchi, har kuni dadangdan gap eshitaman-u. Obbo. Oilami? Kap-katta yigitsan-u. Qachongacha sayoq yurasan? Sizga xalaqit beryapmanmi? Ha, xalaqit beryapsan. To'rt muchang sog' bo'lsa, ko'chaga chiqib pul topsang bo'ladi-yu. Och qolyapsizmi, oyi? Ha, och qolyapman. O'zing uchun o'zing harakat qilgin. E, hozir ishlaydigan payting-ku. Xo'p, ertaga ishlayman. Ey, har kuni bahonang ertaga, ertaga. Qachon tugaydi bu ertang? Hech ham amaldachi bitta ishni qotirib qo'ymaysan. Oyi, tinch hayotimdan nima xohlaysiz? Senamchi bo'yin tovlamasdan ro'zg'orga qarash. Ertaga uylansang nima qilasan? Boyi qiziga uylanaman. Voy. Sanga hech kim tegmaydi. A boyga hamchi pul topadigan boy yigit kerak. Sanga o'xshaganni boshqa ko'radimi? Ahvolingni qara. Oyi, jon oyi, yarim soatgina dam olay. E, dadangchi uyg'onmasdan tez xonangdan chiq. Bildingmi? Bo'l. Xo'p. E, o'rgildimi? Обед gacha uxlaydi. Oyi, ovqatingiz tayyormi? Ey, menga qara. Sen biror ish qilmasdan ovqat so'raysan? A bu erkak degan sal ishlab pul topmaydimi? A? E sen qachongacha yeb ichib yotmoqchisan? Dada, endi bergan narsangizni ta'na qilyapsizmi? Ey, menga qara. Erkak kishi harakat qilish kerak. Lattaga o'xshab uyda yotib olib, hadeb yeb yotmasdan. Dada, bu nima deganingiz? Ishlayman, harakat qilaman. Qachon? Qachon? Dada, nima siz pulga to'ymaydigan odammisiz? Nima? E, qachon qarasa ishla, pul top deysiz. Menga qara. Ishlab pul topguningcha urvoq ham yemaysan bu yerdan. Tushunmadim. Nima deganingiz bu? Ey, men seni otangman. Men nima desam, shuni qilasan. Nima endi otam deb nima desangiz xo'p deb turaveramanmi? Ey bola! Men senga bunaqa tarbiya bermaganman, tushundingmi? Dadasi, Qo'yib yuboring, qo'yib yuboring, dada. urmang, Aralashma. bosing. Oyi! Sen Dada, qo'yib yuboring. Oyi! Oyi, turing. Oyi, o'zingizga keling, oyijon. Nima bo'ldi sizga? Ablah. Oyijon. Oyi, ko'zingizni oching, oyijon. Dada, nima qilganingiz bu, ha? Ey, onangga hech narsa qilganing yo'q. Tez yordam chaqiring. Ey, oying ataylab qilyapti. Hech narsa bo'lmaydi unga. Ko'zingizni oching, oyijon. Iltimos, oyijon, ko'zingizni oching. Oyijon, o'zingizga keldingizmi, oyi? Turing, tura qoling. Yaxshiman. Yaxshimisiz? Boshim, ozgina boshim og'riyapti. Yaxshimisiz, oyi? Ha, yaxshi. Qo'rqitib odamni. Yaxshiman, bolam. To'xta, hozir o'tib ketadi. Oyi, mana bu xonaga kiraylik. Hozir o'zimga kelib olay, bolam. Voy, Yaxshimisiz? Yaxshiman. Doktor chaqiraymi, Yo'q, oyi? yo'q, kerak emas. Bo'ldi, o'tib ketdi. Oh, bolam, ey. Oyijon. Oyi, aniq doktor shart emasmi? Yo'q, o'tib ketdi, bolam. O'tib ketadi, bolam, qo'rqmagin. Qo'rqitib yubordingiz, oyi. Bo'ldi, bolam.